Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videorolikimizda aktrisa Rizxon Ibrahimova haqida ma'lumot beramiz. Aktrisa Rizxon Ibrahimova 1937-yil 29-dekabr sanasida Toshkent shahrida dunyoga kelgan. Aktrisamiz oilada 7 farzandning biri bo'lgan. Uning singlisi ko'pchiligimizga tanish suxandon Nasiba Ibrahimova bo'ladi. Rizxon Ibrahimova maktabni tamomlagach Toshkent davlat universitetining filologiya bo'limiga o'qishga kirmoqchi bo'lgan. Lekin keyinroq otasining maslahati bilan hujjatlarini Toshkent teatr va rassomchilik oliygohiga topshirgan. Hamda imtihonlardan o'tib ushbu oliygohda tahsil olgan. Aktrisa o'z faoliyatini 1956-yilda hozirgi O'zbek Milliy akademik drama teatrida boshlagan. Rizxon Ibrahimova ushbu teatrdagi ko'p yillik faoliyati orqali 50dan oshiq spektakllarda turli xil o'zining unutilmas obrazlarini yaratgan. Aktrisa kinoga 1969-yilda suratga olingan integral roli bilan kirib kelgan. U o'zining faoliyati davomida Kelinlar qo'zg'oloni, Shumbola va Yusuf kabi o'nlab filmlarda suratga tushgan. Rizxon Ibrahimova kino va teatrdan tashqari radioda ham ko'p yillar ishlagan. U O'zbekiston radiosida Yoshlik, Tabassum va Dugonalar kabi bir necha radio eshittirishlarda boshlovchilik qilgan. Undan tashqari aktrisa Otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvida, shuningdek 500 ga yaqin filmlar dublyajida ham ishtirok etgan. Aktrisa san'at sohasidagi o'zining ko'p yillik xizmatlari orqali O'zbekiston xalq artisti unvoni hamda mehnat shuhrati, el yurt hurmati va fidokorona xizmatlari uchun ordenlari bilan taqdirlangan. Rizxon Ibrahimovaning hayoti davomida muvaffaqiyatlar bilan bir qatorda qora kunlari ham juda ham ko'p bo'lgan. U Chernobildagi bir qancha san'atkorlar bilan o'sha yerda konsertda qatnashgan. Toshkentga qaytgach, unda nurlanish bilan kasallangani ma'lum bo'lgan va uning oqibatida bir necha og'ir jarrohlik operatsiyalarini boshdan o'tkazgan. Aktrisamizning shaxsiy hayoti haqida. Rizxon Ibrahimova Dalaxon ismli muhandisga turmushga chiqqan va ular hozirda bir o'g'il farzandlik bo'lishgan. Rizxon Ibrahimovaning kelini ko'pchiligimizga juda ham yaxshi tanish bo'lib, u bir necha yillar oldin namoyish etiluvchi Uy vazifasi ko'rsatuvining boshlovchisi Hilolaxondir. Bugungi kunda 82 yoshdan oshgan aktrisa Rizxon Ibrohimova o'zining aktrisalik faoliyatini hamon muvaffaqiyatli davom ettirib kelmoqda. Va biz ham roligimiz so'ngida ushbu aktrisamizning kelgusi ishlarida ulkan omad va zafarlar va mustahkam sog'liq tilab qolamiz. Do'stlar, video rolik yoqqan bo'lsa like bilan baho bering. Agarda kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham aslo unutmang.